Doston aka, tabriklayman aka. Rahmat. Bizning qutli bo'lsin, davomli bo'lsin. Rahmat. Hurmatli mijozlar, bugungi GCP Toxi X modelimizni, universalniy texnikamizni Xudo xolisa Sirdaryoga ketyapti. Men Doston akamning korxonalariga narxini oxirida aytib o'tamiz, aka. Endi mijozlardan endi GCP ishqibozlaridan bitta narsa iltimos qilaylik. Like, yuguruvchilardan kerakli odamlarga jo'natishlarni esdan chiqarmaylik. Doston aka, bir texnikani qanaqa topib kelganingiz, bu Viberga qatdan qilganingizni bir tushuntirib bersangiz. GCP bu dunyo markasi hisoblanar ekan, ko'p tanishlarimizdan so'rab ko'rdik. Buni texnologiyalari eng so'nggi model bo'lgani uchun ham undagi Michelin ballonlari ham uncha texnikalarga taqilmaydi. Gapirib turibdi-da aka, gapirib turibdi. Texnika zo'r. Xudo xolasa mana bu GCP kompaniyamizga rahmat. Ishlarimiz tez xalqqa berishdi. Shokalarga rahmat aytamiz. Korxonamiz yangi tashkil etgan munosabat bilan biz fermamizga yangi texnikalar izlashtirib ko'rdik. Shu sababli Toshkentdan ancha firmalarga murojaat qildik. Eng oxiri GCP kompaniyasining ushbu texnikasiga to'xtaldik. Ushbu texnikamiz juda mustahkam, zamonaviy, ish qilish qobiliyatlari kuchliroq. Boshqa texnikaga qaraganda uning ishlash funksiyalari ko'proq. Shu kompaniyamiz rahbariyatlarimizga ma'qul keldi. GCP kompaniyasiga rahmat. Akalar, buni narxi 1.800 ga baraka bo'ldi. Muddatli to'lovga olishyapti. Bir sim ham ustiga foiz qo'yilayotgani yo'q. Davomli bo'lsin, tabriklayman aka. Rahmat.